Sizlarni mana internetda bunaqa narsalar yo'qligida katta, voy xudo, katta qilgan ekanman. Точно, ненормальный bola bo'lib katta bo'lardinglar. И чё, а? У него моторика развивается. Да. Смотрите, все как разглядывает. Asalim. Кошмар. Man boshimga ham uchib keldi tuyg'u. Hamma yog'imga keldi. Man chidaymiz o'zi, kam kelasan, gapirishgan qo'rqadi odam. Puflabdi, chichilar. Bilmaymiz. Да, voy jonim. Yo'q. Voy xudo. Uydan shunaqa yedimi? Voy, klyunkalarim. Narsa qilmaydi, voy. Yo'q, tortamiz. Aniq gap. Majlis лучше qo'lini Yuborasan. Ha, hop. Yuvamiz. Mayli. Bo'l, ye bo'l. Кушай, bola. Oyog'ing samiqlarim narminiga o'xshab stolga qo'ymas ekansan. Bo'ladi u. Ha, u ham bo'ladi. Stolga o'tiradi bu. Majlis, bu servisni man tarafda ishlatamizda. O'shancha. Hadi yig'ib bersam bo'ladimi? Yo'q, ishtahasi Yo'q, bo'g'ilib qoladi. bo'ladi. Tarelka yig'ib bersa. Yo'q. Ha, bo'lmaydimi? Mana shunaqa Voy, billa. Yerdan ham yig'ib oladi. Bu desert tushganda yerdan yeb terib Yerdan ham yeb. yesa, endi unaqasi chidolmayman, chunki voy, билет, нет, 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 нет. Я такое не вытерплю уже. Я, наверное, самая нехорошая бабушка, но вот это что-то совсем. Yasin, вот это кушай, вот это кушай, Yasin, вот это кушай, asalim. Voy. Keyin kelishiga adarafi Yo'q, rasada qo'yib qo'yamiz. Yotma. Хорошо. Man yig'ib turaman. Voy, ani stulni tegini. Osh bo'lsin jonim. Da, mazi hamma yoq boshlarigacha artdi yog'ini. Mayli. Ovqat. Cho'miladi. Ha, voy, ko'zini ham artib tashladi. Yasin, это стол, где мы кушаем. Да, вот это немного надо туда. Ясин, Ясин, Asalim. Ногу спусти. Да. Oyijon, nima bunga asalim deb gapirasiz? Mani bolalarimga asalim gapirmaysiz. Yur, yur, kela qoling masalan. To'ydimi qorning? Kel, yur, yur. Укладка kizmi. Kiyimlarini yuvamiz, yuzlarini.